Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida hududlarda energiya ta'minoti va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini joriy etish masalalari yuzasidan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Energetika biz yashayotgan zamonaviy dunyoning ajralmas qismi va bugungi kunda taraqqiyotni ham farovon hayotni ham usiz tasavvur qilish mumkin emas. Shuning uchun ham bu muhim masala iqtisodiyot rivoji va aholi kayfiyatiga bevosita ta'sir ko'rsatadigan ustuvor yo'nalish hisoblanadi. Mamlakatimizda shundan kelib chiqqan holda energiya manbalarini ko'paytirish va ulardan tejab foydalanish davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Oxirgi 6 yilda 5000 megavattdan ziyod yangi elektr quvvatlari yaratilgan. Joriy yilning yanvar-aprel oylarida qo'shimcha 726 million kilovatt soat elektr ishlab chiqarilgan. Shu bilan birga bu yil 3 milliard 400 million kilovatt soat elektr tanqis bo'lishi, yozning issiq kunlarida aynan elektrga bo'lgan talab yanada yuqori bo'lishi mumkin. Yig'ilishda ushbu talabni qoplash, elektr tarmoqlarining uzluksiz ishlashini ta'minlash choralari muhokama qilindi. Oldimizda turgan mana shu yoz oylarining juda issiq kunlari elektrga kunlik talab hozirgi 195 million kilovatt soatdan 255 million kilovatt soatga yetishi mumkin. Buning eng ko'pi Andijonda 16 million kilovattga ko'payishi, Samarqandda 20 million kilovatt, Farg'onada 21 million kilovatt, Toshkent viloyati 40 million kilovattga va Toshkent shahri 27 million kilovattga to'g'ri kelyapti. Agar muammolaring bo'lsa, aytinglar. Selektorning maqsad muddaosi muammoni hal qilish. Abdurahmonov, Turdimov, Bozorov, Mirzayev, Umurzoqov, Shavkat, Mirza Mahmudov bilan birga ushbu yuklamani nima hisobidan qoplash bo'yicha hisob-kitob qilganmi degan savolga albatta ijobiy javob yo'q. Fevraldagi qaror bilan 2023-yilda 3.4 milliard kilovatt soat defitsitni ortig'i bilan qoplash bo'yicha vazifalar aniq-aniq belgilangan jami 5 milliard kilovatt soat qo'shimcha ishlab chiqarish bo'yicha. Shu bois Mirza Mahmudov, Mustafayev, Isaqulov viloyat hokimlari bilan birga quyidagi 3ta masala bo'yicha aniq-aniq hisob-kitoblarini aytishlari lozim. Birinchi, yoz mavsumida hududlarda elektrga talab nima hisobidan qoplanadi? Ikkinchi, elektr tarmoqlari yuqori yuklamada uzluksiz ishlash bo'yicha qanday choralar ko'rayapti? Uchinchi, energiya tejash bo'yicha nima natijalar bo'ladi? Shuningdek, Mirza Mahmudov joriy yilda 2000 megavatt quvvatli quyosh va shamol elektr stansiyalarini ishga tushirish kerak. Siddiqov barcha manbalar hisobidan gaz ishlab chiqarish va zaxiralarini shakllantirish bo'yicha oyma-oy rejalarini tushuntirish kerak. Davlatimiz rahbari qoloqliklarni tahlillar asosida ko'rsatib o'tdi va tadbirkorlar, aholi xonadonlari hamda ijtimoiy obyektlarda kichik quyosh panellari o'rnatish bo'yicha belgilangan vazifalarni bajarishda joylardagi mutasaddilar tomonidan oqsoqlikka yo'l qo'yilayotganini tanqid qildi. Jumladan, elektr energiyasi bilan uzluksiz ta'minlash maqsadida ijtimoiy soha va davlat idoralarida quyosh panellari o'rnatish bo'yicha Samarqand, Jizzax, Buxoro viloyatlari yaxshi natija ko'rsatayotgan bo'lsa, Qoraqalpog'iston, Toshkent shahri, Toshkent, Navoiy viloyatlari ancha orqada. Tumanlar kesimida Sergeli, Chilonzor, Uchtepa, Nukus, Beruniy, Bekobod, Parkent, Piskent, Qiziltepa, Guliston, Sirdaryo, Arnasoy, Bag'dod, Furqat, Termiz, Oltinko'lda ishlar ahvoli qoniqarli emas. Tadbirkorlar bilan ishlash ahvoli ham birorta hududda talab darajasida emas. Ular tomonidan 790 megavatt quvvat yaratish reja qilingan bo'lsa-da, bugungi kunga qadar bor yo'g'i 50 megavattli quvvatlar ishga tushgan. Tumanlar kesimida Sayxunobod, Kogon, Jondor, Mirzaobod, Sharof Rashidov, Paxtakor, Yangiariq tumanlari, Yangiyer, Urgan shaharlari hokimlari masalaning ichiga kirmagan. Ushbu tuman va shahar hokimlariga hayfsan berilishi, 2 oyda o'zgarish qilmasa ishdan ketishi belgilandi. Ayrim hokimlar oson yo'lni tanlab, qo'yilgan vazifani tayyor byudjet mablag'lari hisobidan bajarishga o'rganib qolganligi ko'rsatib o'tildi. Mamlakatimizda aholi tomonidan ishlab chiqarilgan elektr energiyasining 1 kilovatti uchun 1000 so'mdan to'lanishi e'lon qilingan. Ular quyoshli xonadon tizimiga ulanib, tegishli to'lovlarni olishlari mumkin. Prezident ushbu dastur qamrovini oshirish va yanada keng joriy qilish bo'yicha yangi vazifalarni belgilab berdi. Birinchi, kecha yashil energiya sertifikatlari tizimini joriy qilish bo'yicha yangi qaror imzoladim. Bunda 1-iyuldan gidroelektr stansiyalarida ishlab chiqarilgan har bir megavatt soat energiya uchun yashil sertifikat beriladi. Dunyo bozorida bitta yashil sertifikat narxi 80 dollargacha baholanayapti. Ushbu tizim 1-oktyabrdan boshlab barcha
qayta tiklanuvchi energiya manbalari hisobidan ishlab chiqargan elektr energiya uchun joriy qilinadi. Masalan, bu orqali 100 megavatlik quyosh stansiyasi o'rnatgan tadbirkorlar yiliga qo'shimcha 5 million dollar daromad topsa bo'ladi bemalol. Ikkinchidan, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan barcha savdo va servis korxonalariga quyosh panellari uchun kredit to'lovlarini 4% qoplab beriladi. Uchinchidan, xalqaro moliya tashkilotlaridan 100 million dollar jalb qilib, sumda maqbul shartlarda aholi va kichik tadbirkorlar uchun yashil kredit mahsulotlari yaratiladi. Aholiga ajratilgan kreditlar foizlarini bir qismiga kompensatsiya uchun 100 milliard sum ajratiladi. Topshiriqlar: birinchi, Qutbiyev bir oy muddatda aholi va tadbirkorlarga berilgan yashil kreditlar foizlarini bir qismini qoplash tizimini joriy qilsin. Sadullayev Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankidan jalb qilingan 100 million dollar bo'yicha kelishuvlarni imzolab, 1-yilga qadar resurslarni banklar kesimida taqsimlab bersin. Tadbirkorlarga resurslarni berib borishni tezlashtirishlari kerak. Anna Qilichev va To'laganov 1-oktabrga qadar xalqaro moliya tashkilotlaridan yana 100 million dollar jalb qilsin. 3-chi, bu imkoniyatlardan samarali foydalanib, viloyat hokimlari Mirza Mahmudov may-iyun oylarida kamida 2,5 mingta tadbirkorlar obyektida qo'shimcha 100 megavat, ijtimoiy soha obyektlari va davlat idoralariga 30 megavat quvvatli kichik quyosh panellari ishga tushirsin. Viloyat hokimlari Qutbiyev va Mirza Mahmudov bilan birga bir hafta muddatda quyosh panellarini o'rnatgan 18 ming xonadonlarni quyoshli xonadon dasturiga to'liq ulansin. Ular manfaat ko'rib boshlash kerak tezroq. Viloyat hokimlari 3 kun muddatda elektr uskunalari va materiallari zaxirasi uchun ehtiyojlarini hisob-kitob qilib, har bir 10 milliard sumdan mablag' ajratsin. Qutbiyev, Mirza Mahmudov, Mustafayev 3 kun muddatda hisob-kitob qilib, ta'mirlash uchun joriy yilda ko'zda tutilgan 200 milliard sumning 100 milliard sumini 25 mayga qadar, qolgan qismini 15 yilga qadar o'tkazib bersin. Viloyat hokimlari Mustafayev bilan birga 1 avgustga qadar 2023 yil uchun reja qilingan tarmoq va transformatorlarni ta'mirlashlarini to'liq yakunlasin. Buning uchun Mustafayev 320 ta brigada, 10 ming nafar xodim tashkil qilib, 24 soatlik ish rejimi tashkil etsin. Issiqlik elektr stansiyalarida kunlik 44 million kub metr yoki bugungi kunga nisbatan 6 million kub metrga ko'p gaz yetkazib berishi ta'minlash kerak. Issiqlik elektr stansiyalari 1 yilga qadar 200 ming tonna mazut zaxirasini yaratish kerak. Sirdaryodagi Aquapower kompaniyasining issiqlik elektr stansiyasining 1-500 megavat vatani 1 yilga qadar muddatdan 2 oy oldin ishga tushirish kerak. Shu yil 13-fevralda O'zbekiston prezidentining yoqilg'i energiya resurslaridan foydalanish sohasida davlat nazorati samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror qabul qilingan edi. Bu borada qonunchilikka rioya etilishiga mas'ul bosh prokuror o'rinbosari lavozimi joriy etilib, yaxlit nazorat tizimi yaratildi. Bugungi kunga qadar 250 milliard so'mlik energiya resurslari noqonuniy ishlatilgani aniqlanib, zarar undirildi. Davlatimiz rahbari bu ishlarni davom ettirib, noqonuniy iste'molga barham berilishi shartligini ta'kidladi. Yoqilg'i energetika sohasida davlat nazoratini kuchaytirish, elektr energiyasi va gazning noqonuniy iste'moliga barham berish bo'yicha ham vazifalar belgilab berildi. Prezidentimiz hududlarda energiyani tejash masalasiga ham to'xtalib o'tdi. Misol uchun, Qarshi tumanidagi tadbirkor 10 gektar issiqxonani ko'mirda isitish loyihasini boshlagan. Loyiha doirasida ko'mirni sintez qilish orqali yiliga 2.8 million kub metr gaz iqtisod qilinib, 8 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Qolgan viloyatlarda ham shunday loyihalarni amalga oshirish bo'yicha dasturlar qabul qilish zarurligi ta'kidlandi. Islomov: joriy yilda ko'mir qazib chiqarishning 5.3 million tonnadan 6,5 million tonnaga olib chiqishi zarur. Buning uchun Angren ko'mir koniga 80 million dollarlik kredit ajratiladi. Shargun ko'mirining birinchi liniyasi ishga tushiriladi. Shuningdek, 14 ta ko'mir koniga tadbirkorlar jalb qilinib, ular 440 ming tonna ishlab chiqaradi. Viloyat hokimlariga 3.7 million tonna qoplash bo'yicha topshiriq berganman. Hamma hokimlar oymoy rejasini ishlab chiqdi. Viloyat hokimlari Islomov, Mirza Mahmudov bilan birga 1-oktabrga qadar 1,5 million tonna, 1-noyabrga esa jami 2 million tonna ko'mir zaxirasi yaratish kerak. Dekabrda emas, noyabrgacha hammasini zaxirasini olib kelib qo'yish kerak. Yana bitta yangi yo'nalish, mana shu yaratilgan sharoitlar hisobiga mamlakatimizga shu yilning o'zida 5 mingta elektromobil olib kelindi. Lekin ular uchun hududlarda infratuzilma yetarlimi degan savol hammamizni qiynash kerak. Bu borada kelgusi 3 yilda 3,5 mingta quvvatlash qurilmalarini o'rnatish bo'yicha alohida dastur qabul qilinib, imtiyozlar berilgan.
Bugünkü günge kadar 150'de uğratılgen. Bu cüde kem. Ulayat hakimleri cari yılının özüde 900'a kuvvetlaş kurulmalarını uğratış bu içeyem. Receler kılıp, tizimli kılışımız gerek. Tayargarlık kılıp, pulunu yem verip, şaraitini yem verip, kararlarda yem kabul kıverdik. Buranda masalanın geçimi koymadım. Sizler masul, her bir hakim özü kılasaksın. Talep cüde katta buladı, yani şunu bilinler. Mamlakatimizga benzin va dizel yoqilg'isini olib kelishga barcha cheklovlar olib tashlangan. Mutasaddilar oldiga hozirdan benzin va dizel zaxirasini shakllantirish vazifasi qo'yildi. Yoqilg'i olib keluvchi tadbirkorlarga aylanma mablag' uchun kreditlar ajratilishi belgilandi. Umuman, tarmoq mutasaddilari oldiga energetika sohasida ish sifatini ta'minlash, tartib va intizomni kuchaytirish vazifasi qo'yildi. Yig'ilish yakunida hudud va tarmoqlar rahbarlarining hisobotlari eshitildi. Yani bugünkü prezidentimiz ötküzgen tanqidiy majlisda umuman energetizmdagi mavjud muammolar, ularni yechimi hamda aholi hamda iqtisodiyotni barqaror energiya resurslari bilan ta'minlash bo'yicha aniq vazifalar, ko'rsatmalar berildi hamda ularni yechimi bo'yicha barcha takliflar ma'qullab, kerakli shu hujjatlar hammasi sharoitlar yaratilgani ko'rsatib berildi. Bunda eng avvalambor nafaqat qishga tayyorgarlik, ya'ni shu anomal bo'lgan qishdan xulosa chiqargan holda, balki kutilayotgan yoz mavsumida ham energiya resurslari bilan barqaror ta'minlash bo'yicha aniq vazifalar belgilandi. Bunda har bir hudud kesimida, har bir tarmoq kesimida, har bir yo'nalish kesimida qaysi manbalardan elektroenergiya yoki tabiiy gaz bilan ta'minlash, qaysi yo'nalishlarda elektroenergiya va tabiiy gazni iqtisod qilish. Albatta, bunda muqobil energetikadan keng foydalanish, jumladan quyosh, shamol elektroenergiya yirik loyihalar bo'yicha alohida tizim, nazorat tizimi, ularni shu joriy yilda 2000 megavatt quvvatlarni ishga tushirish va shuningdek aholi, tadbirkorlar, ijtimoiy sohada o'rnatilayotgan quyosh panellardan samarali foydalanish va ularning ko'lamini kengaytirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi, vazifalar belgilandi va ushbu ko'riladigan choralar natijasida barqaror elektroenergiya va tabiiy gaz bilan aholimizni hamda iqtisodiyotni ta'minlash vazifalari belgilab berildi. Bugungi kunda tabiiy gaz energetika tizimimizning asosi hisoblanadi, chunki ishlab chiqarilayotgan elektr energiyasini ham asosiy qismi gazdan ishlab chiqariladi. O'shaning uchun bizning sohamizda oldida ham gaz qazib chiqarishni keskin oshirish bo'yicha vazifalar turibdi. Lekin ushbu vazifalarni vaqtida amalga oshirishimiz uchun bizda sohada bugungi kunda yetishmayotgan raqamlashtirish masalalari ko'tarildi. Albatta, biz har bitta konimizda, har bitta quduqimizda raqamlashtirish masalalari bo'yicha ishlarni boshlab yuborganmiz. Ushbu ishlarni yil yakunigacha yakunlash bo'yicha alohida topshiriqlar oldik. Kelayotgan yoz mavsumida elektr energiya bo'lgan iste'molni ko'tarilishi va qanday ularni iste'mol ortib ketishi va ularni qanday ta'minlashimiz masalalari ko'rib chiqildi. Har bitta tarmoqlar bo'yicha zaxiralar belgilandi va har bittamizga aniq topshiriqlar belgilandi va mana shu topshiriqlarni bajarish yo'lida hammamiz mana shu kelayotgan yoz mavsumini o'tkazish uchun ishlarni amalga oshiramiz. O'zbekgidroenergiya aksiyadorlik jamiyati tomonidan yashil energiyani ishlab chiqarish bo'yicha 2023 yilga quvvati 196.5 megavatt va gidroelektr stansiyalar ishga tushirish kerak. Shundan kichik GES'lar bo'yicha 14.5 megavatt va mikro va GES'lar bo'yicha 7.8 megavatt 2023 yilning oxirigacha ishga tushirish kerak. Bugungi kun holatiga Surxondaryo viloyatidagi to'plam GES va gidroelektr stansiya 175 megavatt ishga tushirildi. Bugungi kunda test rejimiga ishlab, elektr energiya ishlab chiqyapti. Samarqand viloyatidagi Dargob kanalidagi Shovdar GES'siz may oyining 20-sizlarga elektr energiya ishlab chiqarishni boshlanadi. Va bugungi kunda birinchi yarim yilga mikro GES'lar bo'yicha Andijon viloyatiga 3 mikro GES va Toshkent va viloyatiga 2 mikro GES'lar birinchi yarim yilga ishga tushiriladi. Keyingi bizga berilgan topshiriqlarga inobat bu energiya hosil va quruvchi korxonalar va suv omborlariga gibrid stansiyalarni ishlab chiqish. Bu topshiriqlarga asosan 2023 yilning oxirigacha energiya hosil qiluvchi korxonalar va suv omborlariga 50 megavatt quyosh panellari qo'yish kerak. Bugungi kunda 10 megavatt quyosh elektr energiya qo'yish bo'yicha
rejalar bajarıldı. Va yilni oxirigacha sözsüz yillik megavatlik quyosh panellar gidroelektr stantsiyalarga va suvomborlarga qo'yildi. Keyingi bizga berilgan topshiriqlar bu Hindiston kompaniyasining Makler kompaniyasiga suvga suzuvchi va gidroelektr stantsiyalarni qilib. Va bugungi kunda respublika bo'yicha bu kinetika turbinalarni ishlab chiqish bo'yicha respublika bo'yicha 65% lokalizatsiya qilindi va hozirgi kunga asbob-uskunalar Hindistondan olib kelinyapti. 3-chi chorakka Andijonga 2 va Toshkent viloyatiga 2 kinetik turbinalar ishga tushiriladi. Bugungi kunda mikrogeslar yil oxirigacha 34 ishga tushirish kerak. Shundan 26-si asbob-uskunalar bo'yicha tender va loyiha hujjatlari ishlab chiqib, bugungi kunda asbob-uskunalar tayyorlash boshlandi. 8-tasi tender savdolarga qo'yiladi. Va bugungi bergan topshiriqlarga asosan 2023 yilga hamma bergan topshiriqlar bajarishga tayyormiz. Yashil energiya kompaniyasi tomonidan davlat idoralari, ijtimoiy soha binolariga qayta tiklanish energiya manbalarini o'rnatish belgilangan. Ulardan umumiy hajmi 20320 ta binoga 219.4 megavat qayta tiklanish energiya manbalarini o'rnatish belgilangan. Hozirgi kunda tomonidan eng yaxshi takliflarni tanlab olish bo'yicha tanlovlar natijalari yakunlanmoqda. Yaqin kunlarda ishlarni boshlaymiz. To'g'ridan-to'g'ri yirik jahon ishlab chiqaruvchilar bilan muzokaralar olib bormoqdamiz. Selektor yig'ilishida hurmatli prezidentimiz tomonidan qo'yilgan masalalar bo'yicha ishlarni to'liq olib boramiz. 219.4 megavat quyosh panellari o'rnatilsa, yiliga 97 million kubometr gazi tejaladi va yana 374 million kilovatt elektr energiya soatiga ishlab chiqariladi. Bu respublikamizga tejashchi boshqa yo'nalishlarga mablag'larni yo'naltirishga imkoniyatlar yaratib beradi. Qo'yilgan masalan hammasini ishga amalga oshiramiz. Namangan viloyatida ham joriy yil boshidagi mana shu anomal sovuqda energiya taqchilligi yuzaga kelib, mana shu viloyatimizda hisob-kitobimiz bo'yicha 600 million kilovat soat elektr energiyasi yetishmovchiligi yuzaga keldi. Mana shu yetishmovchilikni oldini olish maqsadida mana shu kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik nuqtai nazaridan bugungi kunda hurmatli prezidentimizning qarorlari bilan 49680 ming kilovat soat muqobil energiya ishlab chiqarish bo'yicha dastur tuzib olganmiz. Bu asosan ijtimoiy sohalarda, davlat organlarida, tadbirkorlik subyektlarida va aholi xonadonlarida mana shu quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha dasturni amalga oshirilmoqda. Bugungi kungacha mana shu dastur asosida 30% ishlar amalga oshirib bo'lindi. Suv manbalaridan foydalanib elektr ishlab chiqarish loyihalari ham amalga oshirilmoqda va bugungi kungacha 4 loyihada ish boshlandi. Qolaversa yirik tadbirkorlik subyektlarini mana shu muqobil energiyada ishtirokini kengaytirish maqsadida Pop tumanida 500 megavatlik yangi quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha loyihani amalga oshirmoqdamiz va qolaversa qo'shimcha ravishda yana 500 umumiy hajmda 1000 megavatlik quyosh panellarini mana shu o'rnatish bo'yicha loyihani boshlaganmiz. Bu ishlar natijasida hurmatli prezidentimizning topshiriqlariga asosan viloyatimizda yil oxirigacha mana shu elektr energiyasidan bo'lgan taqchillikni oldini olish ta'minlanadi. Ikkinchi masala iqtisodiyot va ijtimoiy sohalarni ko'mir ta'minoti masalasi ham alohida ko'rib chiqildi va bu yilga biz 600 ming tonna ichki va import ko'mirni olib kelib, mana shu iqtisodiyot tarmoqlariga yetkazib berish bo'yicha dasturlarni aniqlab olganmiz va uni joyi olib kelinishi, dislokatsiyasi, qolaversa logistikasi bo'yicha ham ishlarimiz aniq ravishda belgilab olganmiz. Elektr energiyasi va tabiiy gaz taqchilligini oldini olish bo'yicha yo'l xaritalari bizning Namangan viloyatida ishlab chiqilgan. Unga asosan 455 million kilovat soat elektr energiyasi va 156 million kub tabiiy gazni iqtisod qilish bo'yicha dasturni ham amalga oshiryapmiz. Bu dasturlar albatta ijrosi ta'minlanadi. Buxoro viloyati uchun ham quyosh panellarini o'rnatish rejasi 87 megavat miqdorda belgilangan. Bu maqsadli ko'rsatkichni ta'minlash uchun 5 yo'nalishda ishlar olib borildi. Birinchi navbatda aholi xonadonlariga quyosh panellarini o'rnatish 6.7 megavat miqdorida reja belgilangan. Bu ishlar tizimli ravishda tashkil etildi va jarayon davom etyapti. Ikkinchidan, ijtimoiy soha obyektlari va davlat tashkilotlarida quyosh panellarini o'rnatish. Uchinchi yo'nalish bu tadbirkorlik subyektlarida quyosh panellarini o'rnatish va 4-yo'nalish bu demak tadbirkorlik subyektlari tomonidan
küçük fotoelektr stansiyalarını tashkil qilish va 5-chi yo'nalish ko'p qavatli uylarni tomlarida mana shu quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirildi. Shuni mamnuniyat bilan aytishimiz kerak, bu tadbirlar yaqinda, ya'ni 3 oy oldin boshlangan bo'lishiga qaramasdan Buxoro viloyati bo'yicha ijtimoiy obyektlar va davlat muassasalarida o'rnatish rejasi 74% ga bajarildi. Shuningdek, aholi xonadonlarida quyosh panellarini o'rnatish ham jadal sur'atlarda olib borilyapti. Shu bilan birga bugungi yig'ilishda hurmatli prezidentimiz tomonidan bu jarayonlarni yanada jadallashtirish, issiq sharoitida quyosh panellarini o'rnatgan holda elektr energiyasiga bo'lgan talabni kamaytirish, vaziyatni yumshatish bo'yicha aniq topshiriqlar berildi va bu topshiriqlarni bajarishga oid yana qo'shimcha imkoniyat va imtiyozlarni yaratib berildi. Bugungi kunda Toshkent shahar bu yo'nalishda nima ishlar amalga oshirilayotganligi va qanaqa strategiya oldiga qo'yganligi haqida axborot berdim. Qisqacha qilib aytganda, bugungi kunda energiya resurslarining tarmoqlari yetarli darajada, ya'ni 19 million kilovatt ko'rsatkich nagruzka rejimida ishlaydigan bo'lsa, 25 million kilovattga yetishimni inobatga olgan holda bugungi elektr tarmoqlarimiz bu quvvatlarni ko'tara olmasligimizni hammamiz mana vaqt ko'rsatdi. Bugun bu energiya tarmoqlarini kuchaytirish borasida bugungi kunda Toshkent shahrida qo'shimcha 5 ta podstantsiya qurilish ishlari olib borilyapti. Shu bilan birga bu podstantsiyalarga elektr tarmoqni o'tkazuvchi 33 km kabellar tortilyapti. Shu bilan birga mavjud 16 ta podstantsiyalar to'liq rekonstruksiya qilinib, u yerdagi quvvatlar oshirilyapti. Va u yerga ham tortilayotgan elektrokabellarni ham quvvatlari ko'tarilyapti. Shu bilan birga bizga mahallalarimizdagi transformatorlar va ularga olib borilgan kabellarni ham to'liq quvvatlarini ko'paytirib, bugungi kunda 903 km yangi kabellar yotqizildi va yangi 228 ta transformator o'rnatildi.